ayollarga shirin so'zlarni gapiringlar. Bular qabirg'adan yaralgandurlar. Qabirg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi. Egaman desang sindirasan, o'z holiga qo'ysang egriligicha qoladi. Ularga shirin so'zlar gapiringlar. Janobimiz aytayaptilarki, qabirg'ani egri joyi yuqorisi bo'ladi degani Havvo onamizga ishora qilinayotgan ekan. Ya'ni ayollardagi kamchilik, ayollardagi biz yoqtirmaydigan ba'zi holatlar Havvo onamizdan meros ekan. Qandoq qilaylik? Yomg'ir yog'sa, ho'l qilsa badanimizni hayron bo'lmayapmiz-ku. Olov kuydirsa hayron bo'lmayapmiz-ku. Birodarlar, ayollardagi ba'zi kamchiliklar Havvo onamizdan meros ekan. Urib bo'lmas ekan, haqorat qilib bo'lmas ekan, qalbini og'ritib bo'lmas ekan. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuni ta'kid etyaptilar. 30 yil yashapsiz, 40 yil, 50 yil, 60 yil yashapsiz, qanaqa yashadingiz deb bitta savol bering. Sabr qildim deydi, chidadim deydi.